hamma Shartdan. ekran, hamma ekran, like Hamma bizda, barvarga o'tamiz. Like like bo'lsam bizda, ketdik, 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 like. mos, Salom, salom, mos, assalomu alaykum. mos, mos, shatakang, Rahmat kattakon. Kimdan oldinda shatakang. polcha tashlaymiz, krasavchiklarim, like, like. Zo'r raqslarim hali oldinda sizlar uchun. Katta ekranda ko'rsatamanda, battle o'ynab bo'lganimdan keyin faqatgina. Faqatgina Aziz akasini yutishimiz kerak, shart shu. Ma'qulsa, men bu kishi shartlarman. Ketdi, ketdi og'alar. Ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Do'stlar, hamma baravarga, hamma baravarga, hamma baravarga. Hamma baravarga layk podelitsa, layk podelitsa, davayte. A, shart beraman. Rahmat. Bitta muske tushib beradi, muske, muske tushib beradi, muske yutsak. Muske tushdi bilanmikan, bitta muske tushsin-chi. Muske. Muske tushib beralarmikan bitta. Muske. Salom, assalomu alaykum. Ketdi, hamma ekran, hamma ekran o'g'li, ekran, layk like podelitsa, layk podelitsa, hamma birdaniga layk bo'lsin, hamma birdaniga. Krasavchiklarim, davayte. Ketdi, ketdi, ketdik. Tolka layk bo'tamiz. Layk bosib borcha tashlaymiz, davayte. Hamma birdaniga. Salom, salom, assalomu alaykum. Layk, layk, layk. Mani YouTube berishlar, krasavchiklarim. Bermadi o'g'li, ispitana bermadi. Ekran guringlar. Ispitana bermadi do'stlar, ispitana bermadi. Ispitana bermadi. Ispitana bermadi o'g'li. Ketdi, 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 ketdi. Salom, assalomu alaykum, yangi kirib kelganlarga xayrli kech. Baravarga layk bo'lsamiz, yangi kirib kelganlar diqqatiga, baravarga layk, shartta patr ketyapti Aziz akasi bilan. Ko'rinmayapti. Nima ko'rinmaydi, batil chiqib kiring, chiqib kiring, batil ko'rinyaptimi? Yolg'on gap, ko'rinib o'tiribdi Aziz aka. Ko'rinib men tomonda ko'rinyaptimi, men tomonda? Ha? Ama sizni ko'rib o'tiribman-ku. Yo'q, men tomonda batil ko'rinmay qolishi mumkin. Yolg'on gap, ko'rinib o'tiribdi. Aha, bo'ldi, bosdik, ko'rdik. Davay, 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 layk, layk. Ket, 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 kutib. Voy, voy. Bular yo'bir bobolar kelib olgan, hamma ekran ursin, hamma birlashib o'ktog'omga qiyin bo'lmasin o'g'lar. Bitta o'zi akamdi, o'zi bir dona, o'zi u tarafda ikki kishilashib urushyapti, ikki kishilashib. Hamma ekran padarga yo'g'laring qo'llaringda turasiz, laykni urib ekranni sikitirib yuboringlar, layk urib beringlar padarga yo'q odamlar. Layk batil ko'rinmasligi mumkin, solaveringlar, sizlarga nima farqi bor padarga yo'q. Ekranga hamma hamalak ekran tindirmay ekran urib beringlar. Tog'omga bir yordam qilmasalar ham bo'lmaydi, bu bitta o'zi qiynalib qoladi. Bitta o'zi qiynaladi. Ag'da ikki kishilashi uryapti o'g'lar. Ketdi, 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 ketdi do'stlar. Oh, urdi. Urdi, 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 ketdi, ketdi. Kim bor? Kim bor? Qaralash, yomon uradi u taraf. Yomon uradi. Yomon uradi. Voy, voy. Kazak silaka, rahmat. Bu bitta muske tushib ber, muske. Muske tushib bermayman. Vay, bala, shotqan. Kim almashdi? Yo'q, shunda shu kiyimda tushlar, shu kiyimda. Shu kiyimda. Qaray, tushaman bu kiyimda. Qo'shib qo'yib tushim kerak.
ochilib ketadi, men o'zim boshqacha narsa kiyganman ichkarida. Nariyaqa qara, shunda bitta moska tush bo'ldi, sen unaqa ko'p qamaysan. Shpagat ochaymiz, yo'q, yo'q, moska tush ber, moska. Arqachalik kiyami? Ha. Voy onasi nemsin. Bo'pti, bo'y kiyimingni almashtirib tushib ber, bo'pti. Bo'lmadi u. Azzaka, men hozir sal qo'lli blok bo'lishimga bilasizmi? Bo'p, kiyimingni almashtir, bor, kiyimingni almashtirib tushib ber. Men sizga aytdim-ku, azzaka, blok bo'laman, sal qo'lli marso bo'lishimga. Ay, mana. Davay, kiyimingni almashtirib tushib ber, musga. Voy, o boshqa shart bering, o'zim bu kiyim bilan o'yna berishim kerak bo'lsa, siz bilan o'yna bo'lgandan keyin. Bo'lmasam. Nima shart beraylik? Ne abichniroq. Ne abichniroq nima shart beraylik? Qarayman, blok bo'ladigan narsa bermang, ochilib ketdi hozir hamma joyim. Bo'pti, shpagetga tushib ber, shpagetga tushib ber. To'liq shpagetga tushib ber. Voy, orasini sizga. To'liq shpagetga tushib ber. O'tirdi. Ya, ya'ni ochilmaydi, sipringan. Bo'ldi. Ochilgan. Yo'q, o'tirman, azzaka bilan. Ya, sen hali orqaga qarab o'tir, orqaga qarab o'tir. Arqaga qara. Yo, qaray, ochib ketadi, azza kim berlar. Qaray, blok bo'lmaydigan shart bering, unaqasi ham, bunaqasi ham ko'rinib ketib tush kiyim, azza ke. Arabchaga Batil bosib qo'yasin. Bos mana, bir parta o'sha bitta o'ynaysan ketaman keyin, bos. Bos mana, bir parta o'sha bitta o'ynaysan ketaman keyin, bos. Bitta o'yna ber. Oxirish kiyim almashtirishga majbur qildingiz-da, bilasiz. Bitta o'ylansin, o'g'il yomon o'ynaydi, yomon o'ynaydi. Bo'ldi, dai ko'rib turinglar, yetadi, hech bola kerak emas. Faqat tomosha qilinglar endi. Yutib bo'ldik, yutdik, muhim. Yomon o'ynaydi, sen. Yomon o'ynaydi. Yomon o'ynaydi.
Люблю, жаным, люблю. Люблю. Shu bola bir rap qanday? Amara ta Muske tushalma yaptı oğa muske. Boshidan men. Azaka bunaqa qilmang, bir qo'l yutdim men shuncha harakat qilib. Oy, azaka bunaqa ish qilmang, qiyinchat. Qiyinchat bermayman sizga, bilasiz. Qara, mana shuncha odam turibdi. Shartdan demadim, urmay qo'rlar bo'ldi, shartdan deganimizda yutdik dedi. Shartdan desam men bos deyman. Prosta o'ynamadik shartdan, bir parta o'ynadik bo'ldi. Shartdan men boshlamayapti.